Yana sizlar masterga bugun biz birinchi prime olishga tayyorlanyapmiz. Hozirda menda легендарный боец turibdi. Xurjunidagi yangi event bo'libdi hamda unda bunaqa narsa bosyapmiz. U yerda 20 millionta odam yetib borgandan keyin 7 kunlikda o'shanda boshlanadi. Manda esa hozirda nechta kubka borligini qaranglar: 67, 6, 7. Endi особый sizlarga syurpriz. Ana kubkalarimga qarashlar: 2026. Wow. Mingtani olamiz hamda prime qilamiz. Birinchi primeimizni. Давай, boshladi. Va birinchi kubkalar. Ikki, uch, ikki, deyarli 150 ta. Bitta hozirda bitta отрезка ni ko'ryapsizlar, videoda tushmaganini va kubkalarni faqat ko'rsatmaslimda oldim. O'shalar bizda hozir oldib ketyapti. Mana shu o'yin qiyin bo'lgan menga. Bitta qiyin bo'lganda judayam o'shanga. Ko'rib turganlaringdek, man dinamit bilan aldashga harakat qilyapman. Bunda qizga uryapman. Bunda uryapman, Shelli kelyapti. Shelli yuryapti, lekin pastlashyapman, pastlashyapman. Olyapti, yo'q. Va удар va gol. Ultada gol uryapman hozirda ko'rib turganingizdek. Va man yana bitta raund bo'lyapti. Har bu 250 botlar bilan ko'rib turganingizdek. Oy oy oy. Dinamik meni o'ldirganini ko'rib turibsizlar. Rosa tushganini bilib turibman. Hozirda bu qiyin tushibdi ekanini sezyapman. Lekin bu oson tushgan bo'lishi ham o'shanga man сразу gapirishga majburman. Ko'rib turganingizdek, MC ozodan urishni yaxshi ko'radi. O'shanga biz yoniga borib urishimiz kerak. Ma dinamakni yonida вообще u dinamak emas. Давай, smile qilishyapman. Wow, dow, dow, show, dow. Hozirda ko'rib turganingizdek, man MC meni o'ldiryapti, lekin mana giper ultasi bilan turibdi. O'zini kutyapti. Va boshlayapman. Anda hozir 29 sekund qolyapti. 1-0. Lekin yutib ketishimiz mumkin hozir. Shelli olib ketyapti. Man uni urishga harakat qilaman. Uryapman. Von qolyapti. Demak bilan, demak biz hollab ketyapmiz hozir. Va zarba, gol, gol, gol. Va biz albatta yutamiz 11 seriyasi. Normal qilyapti. Hozir man прокачка bo'layotgani uchun yo'q va davom etamiz. Tez yutishni boshlaymiz. 13 seriya ketdi. Va bizda баг bo'lyapti. Bizdan chiqazyapti, lekin biz 213 ta va prizlarni olamiz. Сила, усиление очков, bu pul. Demak, boyimizni kuchaytiramiz, olamiz. Piu. Xo'p, qaysi birini tanlagan bo'lardim, lekin menda монетка yo'q. O'shanga davom etamiz. Bu yerda biz yutqazyapmiz edi. Iu. Do'stlar, 250-kubka. Давай, oldinga. Hozirda ikonkamizni ko'rib turibsizlar. Sizlar menga klubimizni nomi anaqa. Man esa davom etaman. Do'stlar, nima men bus bilan o'ynamasam bo'lmas ekan. O'ynaymiz hozir busni ham yutamiz. Oy oy, открытое поле. Да уж. Mani bo'ladi 6 ta ekan. Qanday qildik? Zot tomonda qilib qo'yamiz. Piu. Tau, tiu. Tau. Oy oy oy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Oy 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 oy. Yo yo yo. Bo'ldi, qaytamiz, qaytamiz, qaytamiz. Oy oy oy, bo'l qanday eshitdi. Qoch, просто легкий degan o'tolmadik. Легкий degan o'tolmadik. Короче, g'alati. Bo'pti. Одиночный edi. Keyin videomiz tugaydi. Ikkinchi seriyani istasanglar like va bizga kutaman. Edgar. Кица. Ну, hammasi дальнобойник. Biz e'tibordan olmaganimiz yaxshi. Yo'l. Oy oy. Oy oy oy, buni ham yutqazib qo'ydim. Man nima desam ham bo'lardi. Давай, yutamiz hozir. El Primos. Colt. Дальнобойщик, ага. Shu легендарный боец turibdi. Shundan qo'rqish kerak. Давай, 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 давай. Иди сюда. Куда пошел? Oy, ashuna qo'rqdim. Pau, piau, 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 ha ta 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 ta. Ой, ой, Кольт. А что у тебя случилось, а? GG. Ashida bunday qilamiz, bu ловушка bo'ladi. Kimdir borish kerak. Пау, пау, пау. Столкновение. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ultasi bilan yuribdi. Agar tez ura olamiz, tez urg'on beramiz. Сразу o'ldirish kerak. Ana. Qayerga ketyapsan? Qancha? Talo. Oy oy oy. Pau. Yomon qochib qoldi. Давай, qayerga? Qayerga? Qayerga ketyapsan? Piu. Tau. Oy oy oy. No. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan ajoyib g'aroyib master game bo'ldi. Agar menga поддержка qilib yuborsanglar, men продолжение olaman. Hammaga xayr.